Assalomu alaykum. Trucking Express LLC kompaniyasiga xush kelibsiz. Mana 3 yildan beri bizning kompaniya AQSh bo'ylab yuklarni tezkor va bexatar ravishda o'z manziliga yetkazib berish bilan shug'ullanib keladi. Biz bilan hamkorlik qiluvchi owner haydovchilar soni anchagina. Ularga sifatli xizmat ko'rsatish esa juda muhim. Buning uchun oliy toifali dispetcherlar kerak bo'ladi. Bizning kompaniya qoshidagi JNB Logistics School o'quv markaziga ingliz tilida bemalol so'zlasha oladigan 18 yoshdan katta bo'lgan yigit va qizlarni dispetcherlikka o'qish uchun taklif qilamiz. O'quv kurslari zamonaviy va jihozlangan xonalarda bo'lib o'tadi. Eng yaxshi natijalarni namoyon qilgan o'quvchilar bizning kompaniyaga, qolaversa ko'plab boshqa logistik kompaniyalarga ishga qabul qilinishlari mumkin. Qancha maosh to'lanadi? Yaxshi savol. Bizning o'quv kurslarini bitirgan dispetcherlar eng yuqori maoshlarga ega bo'lishadi. Hatto bir yilda avtomobil xarid qilish mumkin. Yaxshi natija, shunday emasmi? Siz nimani o'ylayapsiz? Darhol JNB Logistics School o'quv markaziga qo'ng'iroq qiling. Shoshiling, qabul soni chegaralangan. JNB Logistics School o'quv markazida sizni kutamiz.